Qadrli vodiyliklar va shahrimiz mehmonlari. Farg'ona shahri markazida Invigo klinikasi o'z faoliyatini olib bormoqda. Invigo degan klinika Farg'onada joylashgan ekan. Shuna demoqchi. Bu yerda siz malakali shifokorlardan maxsus xizmatlarni olishingiz mumkin. O'sha o'zini ishini eng ustalari mana shu yerda. Xavfsiz, sifatli, kachistvali shifokorlar mana sizlarga xizmat qilar ekan. Bu yerda siz lor, stomatologiya, okulist, plastik jarrohlik amaliyotlarini sifatli tarzda olishingiz mumkin. Xullas demoqchiki, mana bo'yindan tepada nima muammo bo'lsa, hammasi mana shu yerda davolanyapti. O'sha basharadan tortib, mana tish, burun, quloq, mana shu yerda ekan. Quyida turgan link va raqamlar orqali to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Demoqchiki, bu pastda turgan telefon raqamlar bilan bu silkaga kirsalaringiz bo'lar ekan. Hamma yo'qdi, o'sha bemalol batafsil gaplashsalaringiz bo'lar ekan. Invigo klinikasini barchangizga tavsiya etamiz. Qo'shilaman shu gaplarga.